Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam berkingan g'orga kelganmiz. Bu g'or nomi Savr g'ori ekan. Va u Savr tog'ida joylashgan. Bitta shuni atrofni ko'rsatib yuborasiz. Makka shahri 360 gradus shundoq ko'rinib turar ekan. Kaftdek 1800 metr balandlikdamiz. Hozir sizlar bilan birgalikda kirib ko'ramiz. Bismillah. Bismillah. Qaranglar, mana bu yoqlarda ham odamlar yozib ketishgan, nimalar yozishgan, o'zliklarini ismlarini yozishgan bilmaymiz, lekin shuni o'tirib, mana shu joyga kirganinglardan shuni sakinat bosadi. Bu joyda nima bo'lgan? Makka mushriklari payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam va Abu Bakr Siddiqni quvlab kelgan paytlari ular mana shu g'orga kirib berkinishgan. Shunaqa darajaga yetib borganki, ular shuni egilib oyog'ini tagiga qaraganda ko'rib qolish bo'lgan holat bo'lgan. Lekin Allohning fazli marhamati bilan ular topisha olmagan va 3 kun shu joyda jon saqlab, oxir oqibat sog' salomat chiqib ketishgan. Yo Alloh, shu joylarga yetkazganing o'zingga behisob shukr. Odamlar dunyoni har tarafidan shu joyga kelib, ziyorat qilib, namoz o'qib, aylanib, haqlariga duo qilib yana qaytib ketishar ekan. E'tibor bergan bo'lsanglar, tepadagi yozuvlarni bir xilla silab o'pishadi. Ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga o'sha 3 kun boshpana bo'lib, Alloh fazli bilan 3 kun himoya qilganini hisobiga kim bilan kelishlikni niyat qilgan bo'lsangiz, shu joyga hammaga demayman, eng yaqin insonlaringizga jo'natib qo'ying. Inshaalloh shu yil oxirigacha, balki shu yaqin kunlarda Allohning baytiga kelgan paytinglarda обязательно shu joyga kirib o'tinglar. Nasib qilsa hammaga. Bu joy haqida yana nimalarni bilasizlar? Yozib qoldiringlar. Layk bosish esdan chiqmasin. Hammaga rahmat.